Nexia 2 2009 motor qilingan edida. Probejni motor qilingan 100 talik metani bor ekan. 45 million deyaptilar aka. Mana baloni. Mana qasman temir metan ekan 100 talik. Ardim ko'ramiz. Mana rezini bor, mana chuqur qilingan. Bir zolim 8 ming yurgan ekan. Aka buni bundaqa kraska yemaydi, nima degan joylari bor? Pikyolari bor. Kichkina kichkina kraska yegan joylari bor ekan, chaqirilgan joylari. Nomerida aytvoringda 94lik 467 50-01 2015 mokri asfalt prostoy pozitsiyasi 55 million deyapsiz, 55 million deyaptida yana ham tavbelisi bo'ladi, Toshkentda mashina ekan. 200 ming kilometr yurgan. Mana salon rezini yo'q ekan. Mana o'zlaringiz ko'rdingiz, mana probek. Gazi bor aka. Qo'shit, bagaj do'stlar. Oltin bagaj do'stlar. Mana 100 talik temir metani bor ekan. Aka buni bunda mayda shida kirib kelgan joylari bormi yo'qmi? Ha? Eshigida qay bo'lib turibdi. Eshigida bor ekan kichkina kirib kelgan joy. Lekin bilmayapti. Qolgani toza. Nomeringizni aytdim. 90lik 267 21 27 taksi qilishga tayyor mana. Yil 2013 ekan. 100 talik metani bor. Mana bagajlari bilan. Ama tayyor mana firmasiga chiqdi. Mana 100 talik metan. Mana balonlari. Mana chuqur qilingan rezinlari bor ekan. 446 ming yurgan kilometr. Tabiiyki, endi taksi bo'lgandan keyin shunday ko'radi. Endi tirtilgan, kraska yegan joylari bor. Toza emas. Tirtilmagan chag'i. Buni nechta bunday? 50 million. Kelishtirib berasiz. Nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 514. 41-90. X2 2005 mana propani bor ekan. Nexia 1. Variq yozib qo'yaman. Baloni. Nexia 2 desa qanaqa? Nima farqi bor? Normalni moshin bo'lgandan keyin bo'laveradi. Nexia. Mana qo'llari. Rezini bor ekan. Mana skors. Probek 247 ming yurgan. Muzikalari bor ekan mana. Nech pullar? 62 million. Kelishtirib berasiz, savdolasiz. Nomerda 97lik 533 qirilgan, kraskagan joylar. Kraskasi yo'q. Kraska yo'q, bitta mana shuni chaqirilgan ekan. Salgina undaqa uzar yilgan joy emasda u. Bir tarafdan salgina yegan
qilgan ekan. Birinchi pozitsiya. Ikkinchi pokolenya metani bor ekan. 2019. Yili 2019. Toza ya kraska naqalar yemagan. Balon. Aylantir bo'libdi. Shu normal, yana egab yo'q. Saloni mana rezani bor ekan. Narxi 96 million kelishtiradi. Ko'ringlar, kelishamiz yana. Bu bunisi ham sizlarning aka. Buni nech pul deyapsiz aka? Buni aka 80 deyapsiz. 2015 3-chi pozitsiya. Hozir 65 ming yildan. 2015. Zapaskalar tushmadi. 3-chi pozitsiya. 15. Temir metani bor ekan. 80 million deyapti, kelishtiradi buni ham. Akalari bor ekan buni. Normal. Normal. Temir metan, zapaskalar tushmagan, 65 ming yurgan. Termezli mashinasi. Nech pul deyapsiz buni? 80 ming. 80 ming. Bu nechi kilometr nechi? 8 ming yurgan. Bu 8 ming yurgan biz. 65. 65 ming yurgan. Shunchadan farqi bor. Nomeringizni ayting aka ikkalasiga. 90lik 246. 90lik 246. 0441. 0441. Ikkinchi pozitsiya. Metani bor ekan, ha? 4-chi pokolenya metan. Kelini metan 19 yili 2-chi pozitsiya. Aylantirib ko'ramiz. Salom. Xidali ketmagan. Rezinlar bor ekan mana. Probeg 22 ming, ha? 22 ming yurgan ekan. Nech pul deyapsiz aka buni? 95 million kelishtirasiz. Nomeringizni ayting aka. 90lik 245 44 44 02. Hech qanaqamda qirilgan kraska kelgan joyi yo'q, toza mashina. 2015 ta oxiri 2016, 2016. 100 talik metani bor ekan, kraskasi yo'q, toza mashina. Yista olgan baloni. Saloni ko'ramiz. Mana 90 ming yurgan dedingiz-a? 90 ming yurgan. Bunaqa kiramda jiddiy narsasi yo'q. Ha? Yo'q, yo'q, kraska yo'q. Ha. Vaqt bo'lmasdi. Nech pul deyapsiz aka? 90 deyapman. Ha, 90 million deyapsiz, kami bor. Nomeringizni ayting. 99 lik. 99 lik. 413 487. 413 4187. Moshin lekin deyapti. Chetki o'z bagajni ochib ko'rsam. Mana temir metan. Yani ko'raligini bilaman. Mana zapaskaga aptechkanman, zarar joyida. 83 2017 benzinda ekan. Gaz yo'q.
Bitta qo'l yurgan, ha? Ha. Qo'l yurgan. Qanaqa qurilgan bu joylar? Yo'q. Toza mashin. Sakeliskalari bor. Pozitsiya super, ha? Super kansan. 4-chi pozitsiya. Avtomatika bu. Bu eng oxirgisi ekan. Salonlari ham cho'tki bo'ladi. Siz mumkin zir avtomat 48 ming yurgan nech bildiyapsiz aka buni 85 million deyapsiz. Nomeringizni aytvoring. 91. 91lik. 969 55 95. Nech pul qilishdi? 80 savdo. 80 savdo qildi, bermadi. Ayt. Tekma savdo olib kelgan. 1-chi pozitsiya. Betani bor ekan. 100 talik-a? 80 talik. Ko'ramiz 80 talik metani bor. Hado yaxshi. Endi mana bular talgina aytarmas emas. Ayvonish. Buning jiddiy narsasi yo'q, ha? Jiddiyroq klassga ega joylari yo'q, ha? Yo'q, ikkita karmoq mana bor. Ha, mana shu yerlarda. Ya, 80 talik temir metani bor ekan. Alardi ham lekin klassik bor. Mana polik chiqol ichi chiroyli qilingan. 120 ming yurgan. Yili nechchi ekan? Yili nechchi dedingiz? Yili 2011-yil. Nech bo'lyapsiz aka? 65 deyapsiz. Keyin 65 kelishtirib berasiz. Nimaga? Nomer 91lik 91lik 910 910 14 17 14 17 Keyin 1-chi pozitsiya 2 Lacetti qora Lacetti 2011-yil 2-chi pozitsiya bagaj 100 talik metani bor ekan buni. Mana chiqollari bor. Buni qana kirasi kelgan joylari bormi yo'q? Oldi kirlosida bitta pitnosi bor, boshqa biron joyda yo'q. Ha. Joylari o'zi. Nech deyapsan? 75 deyapsan. 75 kelishtiramiz. Buni baloni takerka. Nomerni ham xatirlasam 91lik. 91lik. 910. 910. 14 17. 14 17. Mana ravon yangi 2020-yil. Benzin ekan. Rangi bir delfin svet yok. Seri rangi yakmıyor. Salon. Hani. Yangi motion u 5 travek desem bo'ladi, tashdi. Qancha yurmagan bular. Rastga ham naqanasilar, toza mana baloni.
yangi ravon olaman deydiganlarga juda ham zo'r mashina ekan. Nechta deyapsiz aka bu? 1-2 million. Savdolashsa kelishadi. Kelishgan narxini kelishtirib berasiz. Naqiga yo'q a? Yo'q. Ha, xo'p. Ha, naqd to'lang. Nomeringizni ayting. 243 97lik 243 32 Oq Cobalt 2-chi pozitsiya 52.9. Bu ham benzin a? Benzinda. Mana holati. Qanaqa kraska yegan joylari yo'q. Bu yerda kraskasi 50 mingga beriladi. Ha, bo'ldi. Ayb topolsalaring kelishtirib arzon qilib bera olar kerak. Ayb topish kerak. Topolmaysizlar demak. Necha ming yurgan dedingiz? 3000. 3000 km yurgan. Necha pul deyapsiz? 100 deyapsiz, kam bor. 100 million kelishtirib ber. Variantlar ham bor. Variant ham qilsa bo'ladi, ha, bo'ldi, yaxshi. Nomeringiz aytgan. 90. 90lik. 294. 44. 43. Variantlarga nima narsa, aka? Mana bu ham benzin. Bu 19. 19. 2019. Moshin. Toza moshin, hech qanaqa kraska, unaqa narsa yo'q. Nexa 3 toza moshin. Nech pulda? 85 kami bor. 85 bilan kami bor. 19. 19 km. Km 3000. 3000 km yurgan. Nomerda ham qator. 90lik. 90lik. 294. 294. 44.